Unga Lolo deb ot qo'yamiz. Qani bolakay? Lolo deginchi? Uni qara, biram farosatliki o'g'limiz. Ollo emas, Lollo. La. Yo'q, haqiqatdan ham aqlli bola. Maqtayverma bolani. To'g'ri aytding, Lolo. Katta bobongni oti ham Lolo bo'lgan. Lolo. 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 Negadir judayam sho'x. O'g'il bolada, shuning uchun ham sho'x. Hamma baxtiyor. Har bir pingvin o'zicha baxtiyor. Dekabrning oxirida Antarktidada avji yoz payti. Muzlar erib, dengiz juda yaqin kelib qoladi. Endi pingvinlar o'z uyalaridan uzoqlashmay ovqat axtarishlari mumkin.